assalomu alaykum hammaga men feruza o'rolova sizning nem tili o'qituvchingiz tayyor bo'lsangiz darslarimizni boshlaymiz demak 10 darsimiz aniq artikllar mavzusi biz o'tgan darsimizda noaniq artikl va noaniq artiklning qo'llanish uslublari qachon noaniq artikl qo'llaniladi o'zi artikl nima degan savolga javob topgandik bugun esa aniq artikl mavzusini o'rganib chiqamiz albatta diqqat e'tiboringizni va daftar ruchkalaringizni tayyorlab qo'ying tayyor bo'lsangiz boshlaymiz. demak birinchi eslab olamiz noaniq artikl qachon qo'llanilardi narsa predmet haqida birinchi marta so'z yuritilsa va u so'zlovchiga noma'lum bo'lsa biz noaniq artikldan foydalanar edik eslab qoling birinchi marta so'z yuritilyapti u noaniq endi agar o'sha narsa predmet haqida ikkinchi marta so'z yuritilsa va u aniq bo'lsa u haqda oldin gapirilgan bo'lsa biz aniq artikldan foydalanamiz o'z nomi bilan ko'rinib turibdiki biz qanaqadir narsa haqida birinchi marta yurit gapirganimizda u noaniq bo'ladi agar ikkinchi marta gapirganimizda ya'ni o'sha narsa haqida ma'lumot berganimizda u aniq bo'ladi demak tushundingiz mana shunday holatlarda aniq artikl ishlatiladi masalan demak das is aynboh das is aynboh bu kitob ya'ni birinchisi qatorga e'tibor bering va ayn so'zi noaniq artikl ishlatilyapti endi bu kitob ya'ni kitob haqida hech qanday oldin ma'lumot berilmagan va kitob bo'yicha ham uni nomi ham yo'q shuning uchun bu kitob u kitob nomi nima qanaqa kitob u haqida ma'lumot bo'lmagani uchun biz noaniq artikldan foydalandik endi ikkinchisi das buch is interessant das dasbo i interessant demak kitob qiziqarli interessant so'zi bu qiziqarli degani demak nima uchun das bo'ldi chunki bugni no rodi das ya'ni u sredни rodni sредний rodda demak sредний rodda bo'lganligi uchun uni biz aniq artikldan foydalanamiz chunki biz birinchi dasiz ein bug ya'ni bu kitob deb aytib oldik ya'ni kitobning rangi nima u qiziqmi nomi nima u haqida ma'lumot bermadik shuning uchun noaniq bo'ldi keyin bu kitob qiziqarli ya'ni kitob haqida gapirib bo'lganimizdan keyin kitobni ta'riflayapmiz ana shuning uchun biz aniq artikldan foydalandik das chunki kitobning rodi das bo'lgani uchun ya'ni средний rodda bo'lganligi uchun biz darsdan foydalandik ya'ni bosh kilishikdan foydalanyapmiz shuning uchun e'tibor bering siz qandaydir narsa predmet haqida gapirayotganingizda ulardan gap tuzayotganingizda birinchi bo'lib ularning rodiga e'tibor bering u qaysi rodda ana o'shandan keyin siz ularni turlanishiga qarab tarjimasiga qarab to'g'ri tuzlab olasiz demak ikkinchi qoidasi ikkinchi misolimiz demak this is im hindi das ist ein hindi hindi so'zi sözü, bu siz uchun notanish so'z emas ya'ni biz oldingi darslarimizda ham bu so'ziga misollar keltirganmiz demak bu telefon yana e'tibor bering xuddi oldingi misolga o'xshab bu telefon telefon haqida hech qanday ma'lumot yo'q shunchaki das ist ein hindi bu telefon u haqda birinchi marta gapirilgani -ge uchun biz non artikldan ishlatdik Das is Das ist ist modern. modern. ya'ni telefon zamonaviy va telefon haqida gapirib bo'lganimizdan keyin biz uni ta'riflayapmiz demak u aniq bo'lyapti uning qandayligi aniq bo'lyapti shuning uchun biz aniq artikldan foydalanyapmiz demak nima uchun das bo'ldi nima uchun ayn bo'ldini tushunish uchun albatta yangi so'zni har bir so'zning rodiga e'tibor berib keyin uni tuslashingiz kerak demak daiz hindi bu telefon modern. telefon zamonaviy ya'ni ikkinchi marta so'z yuritilyapti va bu haqda oldin gapirilgani uchun biz aniq artikldan foydalanyapmiz albatta qoidalarni diqqat bilan eshitib işte, yangi so'zlarni yozib boring demak ikkinchi qoida diqqat bilan eshiting işte, tabiatda yagona predmet nomlari oldidan ya'ni masalan nima yagona oy quyosh va boshqa jismlar ya'ni tabiatda o'zi bitta yagona holda uchraydigan barcha narsalar oldidan biz aniq artikldan foydalanamiz masalan quyosh ko'p emas yoki bo'lmasa oy ikkita yo uchta işte emas u bitta bo'lganligi uchun biz aniq artikldan foydalanamiz aniq artikl nima noaniq artikl nima biz birinchi darsimizda ya'ni artikllar mavzusi bo'yicha birinchi darsimizda ma'lumot berganmiz agarda mavzuni yaxshi tushunmagan bo'lsangiz bundan bitta da oldingi darsni yaxshilab ko'rib takrorlab ana o'shandan keyin hozirgi darsimizni ko'rishni tavsiya beraman chunki siz artikl mavzusi o'zi nima noaniq -nü artikl nima degani qachon qo'llaniladi buni tushunmasangiz hozirgi mavzuni va keyingi mavzuni yaxshi o'zlashtira olmaysiz demak endi misolni ko'rib chiqamiz the Hummel is below Der Himmel ist blau. ya'ni Himmel bu osmon osmon ko'k ya'ni blau bu rang ya'ni ko'k moviy degan ma'noni bildiradi qoida bo'yicha chunki osmon tabiatda yagona bo'lganligi uchun biz bundi aniq artikldan foydalanamiz nima uchun der bo'lganini esa lug'at kitobingizdan lug'at ilovangizdan qarab uning rodini aniqlab uni bosh kelisishga qo'yishingiz kerak biza qanday farqlashni esa oldingi darsda aytganman yana bir marta takrorlash uchun aytaman ya'ni siz lug'atda yangi so'z qo'rganingizda uni oldida masalan heml so'zi bo'ladigan bo'lsa oldida m harfi turgan bo'lsa bu мужской rodni agar f harfi bo'lsa женский rodni agarda n harfi bo'lsa bu средний rodni bildiradi siz ana o'shandan kelib chiqib oldingi jadvalga qarab ularni kelishiklarga qo'yib siz gap tuzishingiz kerak ya'ni biz u haqda hech qanday qo'shimchasiz gapirsak nominativ ya'ni bosh kelishikda qo'yishimiz kerak demak keyingi qoidaga o'tamiz uchinchi qoidasi yil fasllari oy hafta kunlari oldidan ham aniq artikl ishlatamiz ya'ni yil fasllari bu 4 ta yil fasli bor bahor yoz kuz qish bularni bilasiz va oylar o'sha 12 ta oy yanvardan to dekabrgacha bo'lgan oy nomlari oldidan va hafta kunlari ya'ni dushanba seshanba chorshanba va yakshanbagacha bo'lgan yil hafta oy nomlari oldidan ham aniq artiklni ishlatamiz masalan d yanvar winter monat d yanvar is winter monat ya'ni yanvar bu qish oyi Winter bu qish monat esa oy ya'ni yanvarning qish oyligi haqida ma'lumot berilyapti va artiklga e'tibor bering der bu aniq artikl nima uchun der? chunki yanvar bu мужско ya'ni barcha yil fasllari va barcha hafta kunlari dushanbami seshanbami chorshanbami hammasi bu mujkoy rotda va o'sha şey, yil fasllari nomlari hafta kunlari bular ham moshqarotda shuning uchun bunda sizda ya'ni rotlar bo'yicha qiyinchilik bo'lmaydi ularning oldidan har doim aniq artikl ishlatiladi chunki uni o'zi aslida gapdan ham sezilib turibdi qanday masalan yanvar fevral ular aniq o'zining nomlari bor shuning uchun ham ya'ni aniq ma'lumot bo'lgani uchun ham aniq artikl o'z nomidan kelib chiqib aniq artikldan foydalanasiz demak to'rtinchi qoidasi ot oldidan tartib son kelsa aniq artikl ishlatiladi biz oldingi darslarimizda tartib son va sanoq sonlar haqida batafsil ma'lumot berganmiz siz albatta tartib son bilan sanoq sonning farqini va ularni sanashni ular bo'yicha gap tuzishni albatta o'rganib olgansiz bunga ishonaman endi misolni ko'rib chiqamiz ot oldidan tartib son demak tartib sonimiz bu birinchi ikkinchi ya'ni inchi qo'shimchasi qo'shilsa tartib sonni bildiradi masalan j noinchi may j noinchi may ya'ni to'qqizinchi may noin bu to'qqiz unga tini qo'shsak biz tartib sonni yasaymiz to'qqizinchi may ya'ni may so'zi bu ot bo'lgani uchun ot oldidan tartib son kelyapti ya'ni to'qqizinchi shuning uchun aniq artikl ishlatilyapti yoki bo'lmasa ikkinchi talaba uchinchi somka ya'ni shunga o'xshagan tartib son oldidan ya'ni otni oldidan tartib son keldimi biz aniq artikil ishlatamiz shuning uchun yaxshilab eslab qoling beshinchi qoidamiz tog' daryo dengiz ko'l okean va mintaqalar oldidan ham biz aniq artikl ishlatamiz chunki o'z nomi bilan ko'rinib turibdi masalan tog'larning nomi bor yoki bo'lmasa daryolarni nomi bor dengizlarning ko'llarning okean yulduz va o'sha to'rtta qit'alarning ham nomi bo'lganligi uchun ya'ni ularning nomi aniq bo'lganligi uchun mana shunaqa eslab qolsangiz yaxshi eslab qolasiz demak ularning nomlari aniq shuning uchun biz ular oldidan aniq artikl ishlatamiz demak oltinchi qoida kishi tana a'zolari oldidan va o'sha kiyimlar oldidan aniq artikl ishlatiladi masalan ali si din ansuk ali sit ali si din ansuk ya'ni ansuk bu kostyum ali kostyumni kiyyapti bu ham ya'ni kostyum va bu insonni tana a'zosi bo'lganligi uchun bunda ham biz aniq artikldan foydalanamiz va yettinchi qoidasi faqat birlikda keladigan otlar oldidan ham aniq artikldan foydalanamiz masalan the is lost the velt is lost ya'ni welt bu dunyo dunyo chegarasiz chunki biz dunyo deganda dunyolar deyolmaymiz chunki dunyo so'zi o'zi bitta ya'ni uni ko'plik formasi yo'q mana shunday otlar oldidan faqat va faqat birlikda keladigan otlar oldidan ham aniq artikl ishlatamiz albatta yangi so'zlarni yozib boring va 8 qoida ot oldidan sifat orttirma darajada kelganda ham biz aniq artikldan foydalanamiz demak ot nimaligini bilasiz sifat nimaligini ya'ni o'zbek tilida sifat orttirma darajadan nimaligini bilasiz lekin biz nemis tilida sifatning orttirma darajadagini hali keyingi mavzularda o'rganib olasiz muhimi siz uni hozir tushunib olishingiz kerak ya'ni orttirma daraja bu masalan eng chiroyli eng zo'r ya'ni tushunganingizdek eng hamma narsani zo'r yaxshisi bu orttirma daraja bo'ladi demak mana shu orttirma daraja oldidan ham aniq siz mana shuni eslab qolishingiz mumkin chunki u yaxshi zo'r u aniq bo'lib turgani uchun ham aniq artikl ishlatiladi masalan er is the best student. Er is the best student student u eng yaxshi talaba demak er bu o'g'il bolaga nisbatan u se bilasiz bu zayn feli beste student Beste bu yaxshi eng yaxshi student bu albatta bilasiz siz uchun notanish so'z emas student bu talaba u eng yaxshi talaba chunki talaba so'zi der. nima no uchun der bo'lyapti chunki talaba so'zi bu o'g'il bola bo'lganligi uchun biz derni qo'yishimiz kerak Der student agar qiz bola bo'lganda Die Studentin, ya'ni mana student. bu shtudent bo'lardi albatta buni ham eslab qoling demak er ist die beste student u eng yaxshi talaba u eng yaxshi o'quvchi u eng yaxshi farzand mana shunda eng yaxshi eng zo'ri orttirma darajada bo'lsa bu aniq artikl ishlatiladi har bir misollarni daftaringizga yozib boring demak 9 qoida ya'ni ekranda ko'rib turgan predloklardan keyin ham aniq artikldan foydalanamiz masalan en an of for uver sfur gigen met nach, aus, su kabi predloklardan keyin biz har doim aniq artikldan foydalanamiz to'g'ri biz predloklar mavzusini hal o'tmaganmiz shunday bo'lsa ham albatta eslab qoling predloklar mavzusi bo'yicha ham alohida darsimiz bor masalan bu bo'yicha bitta misol ko'ramiz ifae mihim buz ixfae mihum buz um demak farn fe'lini bilasiz ya'ni farin fe'li bu bormoq ya'ni transportda bormoq siz piyoda bormoqga nisbatan farindan foydalanolmaysiz bilasiz piyoda bormoq fe'li qanday fe'l albatta izohlarda yozib qoldiring eng qani darsimizni boshidan oxirigacha ko'rib kelayotgan va o'rganib kelayotganlar bo'lsa albatta bu savolga to'g'ri javob bera oladi demak bormoq fe'lini ya'ni piyoda bormoq fe'lini izohlarda yozib qoldiring kim eng to'g'ri topishini va darslarimizni oxirigacha diqqat bilan kim chin dildan nemis tilini o'rganayotganligini ham bilib olamiz demak bus men avtobusda boryapman bosni bilasiz bu bo avtobus nima uchun dem bo'ldi deyishingiz mumkin chunki artikllar aniq artikl bu mужskoy rod uchun der женский rod uchun di средний rod uchun das degandingizk yani deyishingiz mumkin va bundan oldingi darsimizda men jadvalni ham ko'rsatgandim ya'ni aniq artiklning va noaniq artiklning tuslanishlari bor mit bu dativ kelishiga predlogi bo'lganligi uchun biz der bos ya'ni bosni rodi muskoy rodda bo'lganligi uchun biz uni der des dem ya'ni dativda dem bo'lardi siz artiklni ketma ketlikda yodlagan bo'lsangiz buni bemalol bajara olasiz demak mitim bus avtobus bilan degan ma'noni bildiradi mitim avto mashina bilan yoki mitim uban metro bilan ya'ni transportga nisbatan biz farin fe'lidan foydalanamiz demak qadrli hurmatli nemis tilini yaxshilab o'rganib kelayotgan qadrli o'quvchilar va bugungi darsimiz aniq artiklning qo'llanilishi bo'yicha ham darsimiz o'z nihoyasiga yetdi o'ylaymanki sizga darsimiz tushunarli va foydali bo'ldi agar darslar sizga yoqqan bo'lsa albatta izohlarda fikringizni yozib qoldiring va eng muhimi uyga vazifalarni bajarishni esingizdan chiqarmang demak har doimgidek darsimizning oxirida uyga vazifamiz bor siz mavzuni qanchalik darajada o'zlashtirganingizni bilish vazifani bajarishingiz kerak va esingizda saqlang har bir vazifalaringizni tekshirib boryapmiz shuning uchun bemalol hech qachon xato qilishdan qo'rqmasdan vazifalarni bajarib izohlarda yozib qoldirishingiz mumkin demak house of cab bu bilganingizdek uyga vazifa bu bino bu bino bino katta go'zal samarqand va bu juda ham yaxshi taklif lolaga palto kerak ya'ni ekranda ko'rib turgan so'zlarni gaplarni o'zbek tilidan nemis tiliga tarjima qilishingiz kerak nima uchun o'zbek tilidan nemis tiliga chunki siz asosan hayolingizni o'zbekcha o'ylab nemischa gapirayotganingizda sizga gap tuzishda işte, qiyinchilik bo'lmasligi uchun hozirdan yaxshi bazani shakllantirishingiz uchun va e'tibor bergan bo'lsangiz siz uchun tanish bo'lgan va ozgina yangi so'zlar qo'shilishi mumkin bu sizni izlanishingiz uchun o'z ustingizda ishlashingiz uchun bularni albatta hammasini bajaring bular juda ham oson ya'ni bitta darsni o'zidan tuzilgan va oldingi darslarni takrorlash uchun ham qo'shib borilgan eng Son, vazifalar bularni albatta bajaring demak o'yga vazifa yozib olasiz shu bilan bizni aniq artikllar bo'yicha mavzuyimiz darsimiz o'z nihoyasiga yetdi keyingi darslarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling